bisillahi rohmanir Rahim. bu z harfi deyiladi o'zimizni z ga o'xshab ketadi avvalgi darsni bir bor ko'rsatib o'tay mana bu r harfi to'g'rimi r ga bitta nuqta qo'yib qo'ysam z ga aylanadi bo'ldi qiyinchilik yo'q qarayapsiz r harfi mana bu rni ustiga nuqta kelib qoldi z ga aylandi bo'ldi faqat buni hozir bitta o'rni bor uni aytib ketaman alohida shakli z so'z boshida z so'z o'rtasi so'z oxirida mana z lekin o'zidan keyingi qo'l bermaydi Xo'p, mana zubid saryoq degani zubid b ni tebratamiz zubid faqat bu yerda bir narsani aytib qo'yay zubid qilib z bilan uni bir bittada aytmaymiz bittada talaffuz qilmaymiz birinchi z ni aytib olamiz ya'ni vizillab zubid keyin uni aytamiz zubidi zubidi tushunarli zubidun desak mana bu u uni ikkitaga aylansa tepada masalan un bo'ladi uni pastga o'tamiz zubidi saryoq degani zubidi b ni tebratamiz Zubadun qilib zubadun qilib o'qisak masalan d ni tepasiga un qilib zubadun u saryoq zubidi bu yerda zubidi qilib o'qiymiz jazaru jazaru r yog'on mana nega undan oldingi harfning harakati a jazaru mana qaraylik r keldi rni tepasida nuqta mana bu yerda z ga aylandi shuning uchun jazaru sabza degani mana hop zeru zero zni yolaman keyin inni aytaman zeru mana nuqtali z nuqtasiz r nuqtasiz r nuqtali z zi. zero tugmacha degani tugma karoz gilos karoz ka ke roz mana bu k harf o'zimiz lotin tilidagi s harfiga o'xshaydi Karoz, roz gilos degani ho'p zubi d ya'ni sariq yoq degani Zubida, zubida. zubi zero tugma jazar sabzi jazar sabzi karoz gilos mauz banan mauz banan mizan tarozi mn sini cho'zaman nega ye keldi yeni harakat yo'q mizan zni asini cho'zaman mizan mi zen ayt olaman keyin ani aytaman mizn tarozi degani hop mana bu yerda bizga o'rgatyaptilar qanday yozishni z mana chiziqchani tepasida yarmi yarmidan ko'pi pastda r bilan bir xil faqat nuqtasi farqlanadi nuqtasiz r nuqtali z zubid nima edi saryoq Jazaru, jazaru. sabzi zero tugma karoz karoz gilos mauz mauz mana bu v -ha, harfi faqat ikkita labni o'zini ishtirok etkazamiz v v o'zbek tilida v qilib tepa tish pastaga labni ho'l bilan qurug'ini ajratib turadigan chiziqdan chiqadi deyarli arab tilida de, lekin ikkita labni o'zidan chiqadi mauz mauz xuddi fotiha surasi maliki yov middin deymizku yov qilganimizda labimiz faqat labimiz ishtirok etsin mauz mizan mizan tarozi degani mauz banan mauz la zi z mauz la ziz mana bu chuchuk z harfi mana bu oddiy z o'zimizni zga o'xshaydi mana bu z ikkita tishni orasidan tilning uchi chiqib turadi la ziz laziz nima edi shirin shirin banan deyilyapti karoz ahmaru karoz ahmar karoz ahmar karozmas karoz qilib ozgina turamiz zda karoz ahmaru qizil gilos degani ha za zubdi ha za zubidi mana bu zni aytayotganimizda tilimizni uchini ikkita tishni orasidan chiqaramiz bunda esa tilimizni uchini pastga olib tushamiz ha za zubidi bu saryog saryog' degani bugungi darsimiz shundan iborat